Bo'ying pastroq bo'lsa nimalar bo'ladi? Eng asabga tegadigan holatlar metro yoki avtobusda bo'ladi. Seni bo'ying taxminan mana shu yerga to'g'ri keladi. Pakana. Sanga qo'yiladigan laqablar ham aniq. Anu kaltani qara. 10.05. O, bo'yim kalta bo'lsa ham, зато sanikidan kallam yaxshi ishlaydi. U bir qarich. Qayerdan bilding? Ana ko'rinib turibdi-yu. Ha. Aksiga olib do'konga kirganingda ham kerakli narsa tepada bo'ladi. Брат, anavini olib bera olmaysizmi? Mana bunimi? Ha. Mang. Rahmat. O'zicha hamma sanga maslahatchi. Tovoni bilan narsa kiysang, bo'ying uzunroq ko'rinadi. O'rtoq, 50 ta tortilsang o'sasan deganing 61 ta bo'ldi, nima qilay? Ha? Ha, bo'ldi, tushur, boshqa joyga berib yuboribdi. Nima? Ha, mana qo'ling aytganman. Mana buni qara, uzun bo'lib ketganini. Oyi, ovqat yo'qmi? Ovqat yo'q, mana sabzini bo'ying o'sadi. Agar sabzi bilan bo'y o'sganda quyon jirafa bo'lib ketardi. Qizlar bilan uchrashuvga chiqqaningda esa Uzr, man sizni boshqacha tasavvur qiluvdim. O'ylaganimdek emas ekansiz. Vuy, siz men o'ylaganimdan ham dahshat ekansiz. Tushlarimga kirib chiquvdingiz, yo'q demang, o'lib bo'lib qolmay. O'zini Jennifer Lopez singlisiman deb o'ylayaptimi?